Viloyat sudi, prokuraturasi, ichki ishlar, soliq, adliya boshqarmalari, xalq qabulxonasi va boshqa hamkor tashkilotlar tomonidan Buloqboshi tumani aholisi muammolarini o'rganish maqsadida sayyor qabul tashkil etildi. Jarayonni kuzatgan muxbirimiz tafsilotlar bilan tanishtiradi. Sayyor qabul mutasaddilari bu bizning sohaga oid masala emas deb o'tirishmadi. Mahallasi yoki xonadonining yo'l, elektr, gaz va ichimlik suvidagi muammolardan shikoyat qilib kelgan murojaatchilarning arzigacha yurakni ochib tinglandi. Qabulga kelganki odam o'z muammolari bilan o'zi yolg'iz qolmayotganligini his etdi. Chunki faqat huquqiy sohaga oidgina emas, ijtimoiy, iqtisodiy masalalarning ko'pi joyida yechim topdi. Murojaatchilarning ko'ngliga rozi-rizolik indi. Kontrakt pulini to'lashda davlat ko'magiga muhtoj yoshlarning ham muammosini hal qilish yo'llari topildi. Men Farg'ona politexnika institutini 5-bosqich talabasiman. Sayyor qabul bo'layotgani haqida ma'lumot berildi. Shu bo'yicha keldim, ijobiy hal bo'ldi. Oliygohni tamomlab, davlatimiz uchun, xalqimiz uchun ishlab beramiz. Aholi endilikda sud, prokuratura va ichki ishlar organlarini faqat qonun ustuvorligini ta'minlaydigan tuzilma sifatidagina emas, xalq muammolarini hal etadigan tashkilotlar deb bilayotgani uchun bugun mana shu yerda hozir bo'lishgan. Soliq organi ham soliq undiruvchi tashkilotgina emas, tadbirkorga ko'makchi, aholi turmush farovonligini oshiruvchi sifatida maydonda. Xalq qabulxonasi, adliya, majburiy ijro byurosi xodimlari ham murojaatlarning ko'pini qabulning o'zidayoq hal etib berishdi. Muddat talab etiladigan masalalar ijroga yo'naltirildi. Davolanish, ishga joylashishda amaliy yordam so'rab kelganlarning masalasini hamkor tashkilotlar ko'magida yechish qiyin kechmadi. Huquqiy masalalarda qilingan murojaatlar qonun doirasidan chiqmasdan boshqa bir shaxs, jamiyat va davlatning huquqini poymol qilmagan holda hal etildi. Muammosi ichki ishlar va sud tartibida yechiladigan murojaatchining ham tuzalish yo'liga o'tganligi inobatga olindi. Men 2023 yil aprel oyida ozodlik cheklash jazosi bilan jazolangan edim. Berilgan muddatni yarmini o'ta bo'ldim. Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'iga murojaat qildim. Murojaatimni ko'rib chiqadigan bo'lib, sudga taqdimnoma kiritadigan bo'ldi. Rahmat katta. Bundan buyog'iga vatanimiz uchun bel bog'lab xizmat qilaman. Tadbirkorlarning ham ko'ndalang qo'ygan masalasi o'rganilib, hal etish choralari ko'rildi. Shu kuni arzigo'ylar murodi hosil holda uylariga qaytishdi.